Assalomu alaykum, yoshlar teleradio kanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum, efirda yangi davr. Dastlab dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Endilikda Doha Toshkent Doha yo'nalishi bo'ylab havo qatnovi bir haftada 4 marotaba amalga oshiriladi. Metropoliten foydalanuvchilari uchun yangilik. Poytaxtimizga yangi poyezdlar olib kelindi. Jizzaxda bosqinchilik va o'g'irlikda gumonlangan 3 nafar shaxs qo'lga olindi. 1-iyundan mamlakatimiz qonunchiligida qanday o'zgarishlar kuzatiladi? Chexiyada yashin urushi oqibatida 18 kishi jabrlandi. Romada ishlari yurishmagan Jose Mourinho Fenerbahçe bosh murabbiyi bo'ldi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisi o'tkazildi. Bu gal deputatlar davlat byudjetining 2023-yildagi hamda 2024-yilning 1-choragidagi ijrosi to'g'risidagi hisobotni ko'rib chiqishdi. Qayd etilganidek, davlat byudjetining 2023-yildagi ijrosi 2023-yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonunda belgilangan byudjet parametrlari doirasida amalga oshirildi. Xususan, o'tgan yil yakunlariga ko'ra yalpi ichki mahsulotning hajmi 2022-yilga nisbatan 6% o'sgan. Shuningdek, inflyatsiya darajasi belgilangan prognoz ko'rsatkichlari darajasida qayd etilib, tashqi savdo aylanmasi 62.6 milliard dollarga teng bo'ldi. Davlat byudjeti daromadlari qariyb 232 trillion so'mni tashkil etdi, yoki 22 yilga nisbatan 30 trillion so'mga ko'p bo'ldi. Davlat byudjeti jami daromadlari yalpi ichki mahsulotga nisbatan 21.8% tashkil etdi. Aholining real daromadlari o'sib borishini ta'minlash maqsadida 23 yilda byudjet tashkiloti xodimlarining ish haqi miqdori, pensiya va nafaqalar 2 marta 7%dan oshirildi. Deputatlar O'zbekiston Respublikasi davlat byudjetining va davlat maqsadli jamg'armalari byudjetlarining 2024-yil 1-choragidagi ijrosi to'g'risidagi hisobotni ham ko'rib chiqishdi. Ta'kidlanganidek, 2024-yilda ham yuqori iqtisodiy o'sish sur'atlari ta'minlanib, yalpi ichki mahsulot hajmi o'tgan yilning mos davriga nisbatan 6.2% tashkil etgan. Shu bilan birga, asosiy kapitalga o'zlashtirilgan investitsiyalar hajmi 107 trillion so'mni tashkil etib, 74.5%ga o'sgan bo'lsa, eksport hajmi 10%ga oshib, 6.4 milliard dollarni tashkil etdi. Deputatlar erishilgan ijobiy natijalar bilan bir qatorda ayrim xato va kamchiliklarga ham e'tibor qaratishdi. Hisobot davrida vazirlik va idoralar tomonidan xarajatlar rejaga nisbatan past darajada ijro etilganligi deputatlarning e'tirozlariga sabab bo'ldi. Hisobotdan ko'rinib turibdiki, uy joy olishga bo'lgan talab ortib bormoqda, ammo ajratilgan mablag'lar esa to'liq o'zlashtirilmagan. Arizalar soni katta, haqiqatda. O'tgan yili mana 200 mingdan oshiq arizalar tushgan bo'lsa, ularda biz mana tahlil qiladigan bo'lsak, 190 mingga yaqini mezonlar bo'yicha yetarli ball to'plamagan, 90 mingga yaqini aytaylik o'sha nomida uy joyi bo'lgan, yana bir 40 mingga yaqini daromadi mavjud bo'lmagan. Qizg'in muhokamalarda deputatlar vazirliklar va idoralar tomonidan keyingi choraklarda davlat byudjeti mablag'laridan maqsadli va samarali foydalanish, byudjet xarajatlari natijadorligini oshirish, davlat va rivojlantirish dasturlari ijrosini ta'minlash borasida tizimli choralar ko'rilishi yuzasidan taklif va tavsiyalar berishdi. Gulnora Qoraboyeva, Ilyos Zamonov, yoshlar. Qatar Airways aviakompaniyasi O'zbekistonga muntazam qatnovlarni yo'lga qo'ydi. Joriy yilning 2-iyun kuni kompaniyaning Toshkentga rejalashtirgan 1-reysi Doha aeroportidan amalga oshirildi. O'zbekiston poytaxtiga qilingan parvoz 3 soatni tashkil qildi. Endilikda Doha Toshkent Doha yo'nalishi bo'ylab havo qatnovi bir haftada 4 marotaba Airbus 320 samolyotlarda amalga oshiriladi. 2-iyun kuni ertalabki soat 10:28 da Doha aeroportidan uchgan Airbus 320 samolyoti Toshkentga mahalliy vaqt bilan soat 13:30 da qo'ndi. An-anaga ko'ra samolyot suv arkasi bilan tantanali tarzda kutib olindi. Shu munosabat bilan Toshkent xalqaro aeroportida yangi havo qatnovining ochilish marosimi tashkil etildi. Qatar Airways'ga kompaniya bitta reysni amalga oshirishi bular 2-3 yil keyingi prognoz bo'lishi. Ya'ni bular o'sha davlatni iqtisodiyotini, davlatda olib borilayotgan siyosat, uni turizm potensialini o'rganib, keyin uni qarorga qabul qiladi. Qatar tomoni bu narsani o'sha O'zbekiston Respublikasiga bo'lgan hurmati, biznes
rivojlanayotganini ko'rib, bu narsani tezlashtirib, mana hozir 7 oy 8 oy deganda o'rganish natijalari bo'yicha haftasiga bir paytning o'zida 4 ta reysni amalga oshirishyapti. Ma'lumot o'rnida Qatar Airways bosh qarorgohi Dohada joylashgan Qatar milliy aviakompaniyasi bo'lib, u dunyo bo'ylab 170 dan ortiq yo'nalishlarga parvoz qiladi. Toshkent kompaniya uchun Markaziy Osiyoga qatnovni yo'lga qo'ygan Olmaotadan keyingi ikkinchi shahar. Ta'kidlangandek, Doha Toshkent Doha yo'nalishidagi muntazam reyslarning ochilishi Markaziy Osiyoni Fors Ko'rfazi mamlakatlari bilan bog'laydigan eng qisqa, ishonchli va xavfsiz transport logistika yo'laklarini shakllantirishdagi muhim qadamlardan. Bu Doha Toshkent Doha yo'nalishi bo'yicha parvozlar Airbus 320 va Boeing 787 havo kemalarida amalga oshiriladi. Parvozlar boshlanishida haftasiga 4 marotaba, keyinchalik parvozlar soni haftasiga 14 ta, ya'ni kuniga 2 martaga oshirilishi rejalashtirilgan. Doha Toshkent Doha yo'nalishi bo'yicha yo'lovchi qatnovlari haftasiga 4 marotaba, dushanba, chorshanba, juma va yakshanba kunlari amalga oshiriladi. Kelgusida Toshkentga parvozlar chastotasini oshirish hamda Buxoro va Samarqandga reyslarni yo'lga qo'yish masalalari ko'rib chiqiladi. Transportga oid mavzuda davom etamiz. Har kuni ertalab va oqshom paytida jamoat transportlari tirband bo'ladi. Tongda kimdir ishga shoshadi, kimdir o'qishga, kechga borib esa hamma uyga qaytadi. Shunday paytda ko'pchilikka metro manziliga yetib olish uchun qulay va tezkor transport sifatida qo'l keladi. Chunki metroda yo'llardagi tirbandliklarga vaqt sarflamaysiz, svetoforda esa to'xtashlar yo'q. Haydovchilarning yo'l transport talashib tortishlariga duch kelmaysiz. Metrodan muntazam foydalanuvchilar uchun esa ajoyib yangilik bor. Toshkent metropoliteni vagon parkiga 3 ta zamonaviy metro poyezdlari olib kelindi. Muxbirimiz bu haqda batafsil so'z yuritadi. 4 vagonli yangi metro poyezdlari yer usti halqa yo'li yo'nalishida harakatga chiqariladi. Ushbu harakat tarkiblarida o'sha maxsus texnik ko'rik ishlari amalga oshirilmoqda. 7-10 kun vaqt davomida texnik ko'rik ishlari amalga oshiriladi. Undan so'ng ushbu harakat tarkiblari Toshkent metropoliteni yer usti halqa yo'li yo'nalishida yo'lovchilar uchun o'z xizmatini boshlaydi. Shu kungacha yer usti halqa yo'li yo'nalishida esa 8-9 daqiqalik ushbu poyezd harakati yo'lga qo'yilgan bo'lsa, o'sha yangi olib kelingan harakat tarkiblari ushbu yo'nalish qo'yilgandan so'ng ushbu ko'rsatkich yana ham o'sha tushirilishi rejalashtirilgan. Yangi metro poyezdlaridagi qulayliklarni ham alohida aytib o'tish lozim. Yozning jazirama issiq kunlarida o'zining maxsus sovutish tizimiga, o'sha qishning sovuq kunlarida o'zining o'sha isitish tizimiga, shuningdek eskilariga qaraganda vagonlari keng hamda yorug' xushnamligi bilan ajralib turishini aytib o'tishimiz mumkin. Hisob-kitoblarga ko'ra, hozirda Toshkent metrosidan bir kunda 900 mingga yaqin yo'lovchi foydalanmoqda. Statistikaga murojaat qilsak, Chilonzor yo'nalishida oraliq interval ertalabki va kechki tig'iz paytlarda 1,5 daqiqa, ya'ni 90 sekundni tashkil etmoqda. Taqqoslash uchun London metrosida tig'iz vaqtlardagi interval 100-120 sekundni, Moskva metrosida esa 90-100 sekundni tashkil etadi. 90 sekundlik interval metropolitendagi eng qisqa interval hisoblanadi. Toshkent metropoliteni ichki resurslaridan maksimal darajada foydalangan holda yo'lovchilarga tezkor va uzluksiz xizmat ko'rsatmoqda. Chilonzor yo'nalishida ertalabki hamda kechqurungi tig'iz vaqtda 1,5-2 daqiqalik vaqt intervalda poyezdlar harakati yo'lga qo'yilmoqda. O'zbekiston yo'nalishida esa 3-4 daqiqalik, Yunusobod yo'nalishida esa 4 daqiqalik. Yunusobod misolida ko'radigan bo'lsak, ilgari ushbu yo'nalishda 9-10 daqiqa bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunga kelib bu ko'rsatkich 4 daqiqani tashkil etmoqda. Albatta, metrodagi poyezdlar harakati oraliq vaqtining qisqarishi so'nggi yillarda 30ga yaqin yangi harakat tarkiblari olib kelingani bilan ham bog'liq. So'nggi 5-6 yil davomida bu kabi harakat tarkiblarini umumiy olib kelingan soni qariyb 29 tani tashkil etmoqda. Metro vagonlarini qariyb 40%ga yaqin bo'lganlari o'sha hozirgi yangi zamonaviy turdagilariga yangilanganini alohida ta'kidlab o'tishimiz lozim. Yaratilayotgan barcha qulayliklar sifatli va tezkor xizmat ko'rsatishga qaratilgan. 30-40 yoshdagi yigitlar ayni kuchga to'lgan, mehnat qilib o'ziga, oilasiga, yaqinlariga nafi tegadigan yoshdagi insonlar hisoblanadi. Ammo ana shu kuch g'ayratni bezorilik qilib, birovga zarar yetkazishga, bosqinchilik, talonchilik qilishga sarf etayotganlar ham afsuski bor ekan. Jizzaxda bosqinchilik hamda o'g'irlikda gumonlangan, ya'ni siz aytgan o'sha yoshdagi insonlar, 30-40 yoshdagi insonlar, 1983 va 1988 yillarda tug'ilgan 3 nafar fuqaroga jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tafsilotlar galdagi lavhamizda.
3 kishi Toshkent-Termiz M39 yo'lining Jizzax viloyat hududidan o'tgan qismida Sharof Rashidov tumanining Toqchilik mahallasi yashovchi shaxsga jarohat yetkazish bilan qo'rqitib, 350 ming so'm puli va uyali aloqa vositasini tortib olganlar. Jabrlanuvchining ichki ishlar organlariga murojaat asosida tezkor qidiruv tadbirlari amalga oshirilib, gumon qilinuvchilardan birining shaxsini aniqlashga muvaffaq bo'lindi. Shuningdek, qonunbuzarlarning Cobalt rusumli avtomashinada harakatlanayotganliklari ayon bo'ldi. O'z navbatida ushbu avtoulov kuzatuvga olindi va Jizzax hamda Navoiy viloyatlari ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan jinoiy guruh Navoiy viloyatida qo'lga olindi. E'tiborlisi, bu paytda ular savdo do'konida o'g'irlik qilayotgan edilar. Sirdaryo viloyatining Yangiyer tumani va Yangiyer shahrida yashovchi gumon qilinuvchilar bilan o'tkazilgan tergovga qadar surishtiruv davomida. Ushbu shaxslar Toshkent-Termiz M39 yo'lining Jizzax viloyat hududidan o'tgan qismida to'xtab turgan gazelning oynasini sindirib, haydovchini temir bo'lagi bilan urib, turli jarohatlar yetkazgan. Jabrlanuvchining uyali telefoni va 200 ming so'm pullarini olganliklarini ma'lum qilganlar. Xuddi shunday ularning Zarbdor tumanining Ravot mahallasidagi oziq-ovqat do'koni oynasini sindirib, noutbuk, televizor hamda 1 million so'mlik oziq-ovqat mahsulotlarini o'g'irlaganliklari isbotlandi. Hozirda gumon qilinuvchilarning boshqa viloyatlarda ham shu kabi qonunbuzarliklarga qo'l urganliklari taxmin qilinmoqda va surishtiruvlar o'tkazilyapti. Kimdir birovni mol-mulkiga ko'z olaytirsa, yana kimdir birovni sog'lig'iga changal soladi. Respublikamiz bojxonachilar tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida inson salomatligiga ziyon keltiruvchi kuchli ta'sir qiluvchi moddalarning noqonuniy aylanmasiga o'z vaqtida chek qo'yildi. Toshkent aeroport ixtisoslashtirilgan bojxona kompleksining axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan navbatdagi lavhamiz aynan shu haqda. Bojxona qo'mitasining Toshkent aeroport ixtisoslashtirilgan bojxona kompleksi kontrabandaga qarshi kurashish bosh pochtamtsi bojxona posti xodimlari tomonidan respublikamiz hududiga xalqaro pochta jo'natmalari orqali muomalada bo'lish taqiqlangan kuchli ta'sir qiluvchi moddalarning olib kirilish holatlari o'z vaqtida fosh etildi. Xalqaro kurgilik tashkiloti orqali O'zbekiston Respublikasi fuqarosi nomiga yuborilgan kurgilik jo'natmasi belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazilganda bir dona jo'natma ichida noma'lum xususmon moddalar borligi aniqlanib, zudlik bilan bojxona komitasining markaziy bojxona laboratoriyasiga taqdim etildi. Sud kimyoviy ekspertiza xulosasiga ko'ra, kurgilik jo'natmasidan aniqlangan polietilen paketga o'ralgan sof og'irligi 793.248 gram bo'lgan oq rangdagi konsumon modda tarkibida nandrolon kuchli ta'sir qiluvchi moddasi borligi aniqlandi. Bosh pochtam tip bojxona posti xodimlari tomonidan navbatdagi holatda kurgilik tashkiloti orqali Xitoy Respublikasidan Toshkent shahar Parkent ko'chasida istiqomat qiluvchi fuqaro nomiga yuborilgan kurgilik jo'natmasi tegishli tartibda xolislar ishtirokida bojxona ko'rigidan o'tkazilganda mazkur jo'natma ichida bir dona polietilen paketda noma'lum kukunsimon moddalar borligi aniqlandi. Mazkur noma'lum modda yuzasidan bojxona qo'mitasining markaziy bojxona laboratoriyasi xodimlari taqdim etgan sud kimyoviy ekspertiza xulosasiga ko'ra, ushbu moddalar tarkibida 1613.147 gram pregabalin kuchli ta'sir qiluvchi moddasi mavjudligi fosh bo'ldi. Holatlar ketma-ketligi davom etgan holda bosh pochtamtsi bojxona postiga yuqorida qayd etilgan kurgilik tashkiloti orqali Xitoy davlatidan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi nomiga yuborilgan kurgilik jo'natmasi o'z vaqtida to'xtatib qolindi. Mazkur kurgilik jo'natmasi ham tegishli tartibda bojxona nazoratidan o'tkazilganda bir dona jo'natma ichida noma'lum kukunsimon moddalar borligi aniqlangan. Sud kimyoviy ekspertiza xulosasiga ko'ra, polietilen paketdagi sof og'irligi 2065 gram bo'lgan oq rangli kukunsimon modda tarkibida ham pregabalin kuchli ta'sir qiluvchi moddasi mavjud. Qayd etildi. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Davom etamiz. Yozning ilk oyi boshidan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari uchun to'lov miqdori oshdi. Uy joy sharoitini yaxshilashga muhtoj bo'lganlarga 120 million so'mgacha ipoteka krediti beriladigan bo'ldi. Tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlangan shaxslarga esa ijtimoiy xizmatlar ko'rsatilishi takomillashtirildi. Qonunchilikka muvofiq 1 iyundan e'tiboran kuchga kirgan shu kabi o'zgarish va yangiliklar haqida Azizaxon Ilyosxonova xabar qiladi. 1 iyundan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalar ta'minoti uchun to'lov miqdori oshdi. Mazkur ro'yxatga ko'ra, poytaxtda bu to'lov eng yuqori ko'rsatkichini qayd etmoqda. Mehnat migratsiyasi jarayonlarini takomillashtirish hamda xorijda vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan shaxslarni qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti farmoni mavjud. Unga ko'ra, joriy oy boshidan boshlab migrant sifatida xorijga yo'l olayotgan fuqarolarga nisbatan qator yangiliklar tatbiq etiladi. Bilamizki, bizda mehnat migratsiyasiga oid xorijiy ish, ya'ni elektron platformasi bizda yuzaga kelgan. Ushbu elektron platforma orqali chet elga ishga ketayotgan, xorijga ketayotgan fuqarolarimizga bir qancha imtiyoz va yengilliklar yaratib berilgan.
Bunga ko'ra, masalan, xorijga ketayotgan fuqaro, ya'ni mehnat migrantimiz til o'rganayotgan bo'lsa va bu bo'yicha muvaffaqiyatli imtihon topshirib, sertifikat oladigan bo'lsa, bu holatda bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobargacha miqdorda bizda unga ushbu xarajatlari qoplab beriladi. Va shu bilan birga ishchi vizalar olayotgan bo'ladigan bo'lsa, bu holatda bizda uning xarajatlari yuzaga keladi. Xarajatlari esa bizda bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobargacha miqdorda qoplab beriladi. Ular qaytib kelgan bo'lsa, ularni ishga olgan shaxsga bizda har oy subsidiya berib boriladi. Tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlangan shaxslarga ijtimoiy xizmatlar ko'rsatishni takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori esa aynan xotin-qizlarning himoyasiga e'tiborni kuchaytirishni talab etmoqda. Unga muvofiq endi himoya orderisiz ham ularga kechiktirib bo'lmaydigan ko'mak ko'rsatilishi shart. Qonunchilikka ko'ra, tazyiq va zo'ravonlikdan jabr ko'rganlar yoki jabr ko'rish mumkin ehtimoli mavjud bo'lgan xotin-qizlarga himoya berish maqsadida himoya orderi talab qilmasdan ijtimoiy va bizda o'sha yuridik va psixologik yordamlar xizmatlar ko'rsatilishi joriy etiladi. Va shu bilan birga profilaktika inspektorlari ro'yxatga olish uchun, ya'ni 102 qisqa raqam orqali ham bizda o'sha tazyiq zo'ravonlikdan jabrlanganlar ro'yxatga olinadi. 2024 yilda ipoteka kreditlarini ajratish mexanizmlarini takomillashtirish hamda aholining uy-joy sharoitlarini yaxshilashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni ham e'tiborga molik jihatlari bilan ko'pchilikka taalluqli. Farmon bilan endi ehtiyojmand aholi qatlami uy ta'miri uchun imtiyozli ravishda kredit olishi mumkin. Mahalla yettiligi tavsiyasi asosida uy-joyni yaxshilashga muhtoj bo'lgan fuqarolarga yordam berish maqsadida bizda yangi ipoteka turi joriy qilingan. Ushbu ipoteka turida, ya'ni fuqarolarning uyini rekonstruksiya qilish, ya'ni uni ta'mirlash va boshqa shunga o'xshash harakatlarni amalga oshirish uchun bizda subsidiyalar ajratiladi. Bunda fuqarolarga masalan ipoteka krediti ajratiladigan bo'lsa, 120 million so'm miqdorida ajratiladigan bo'lsa, uning 15% dastlabki badal qismi, ya'ni davlat tomonidan to'lab beriladi. Mazkur oy avvalidan boshlab 8 va 10 yuqori ballik seismik faol zonalarda yangi qurilishi rejalashtirilayotgan 5 qavatdan baland tibbiyot obyektlari hamda 9 qavatdan baland binolarni aktiv seismik himoyalash qurilmalari, shu jumladan seismoizolyatsiya va demper uskunalari bilan loyihalash amaliyoti yo'lga qo'yiladigan bo'ldi. Azizaxon Ilyosxonova va Asror Ibrohimov, yoshlar. Milliy hunarmandchilik xalqimizning boy tarixi, urf-odat va qadriyatlarni ifoda etuvchi san'at hisoblanadi. Xalqimizning qo'ligul iste'dod sohiblari bu borada keyingi yillarda ham salmoqli natijalarni qayd etishyapti. Albatta, biz monitor orqali ko'ryapmiz, kulolchilik san'ati aks etmoqda. Kulolchilikni ham qayta rivoj topayotgan hunarlardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. 1-5 iyun kunlari Farg'onada kulollar sayli tashkil etilgani ham fikrimiz dalili bo'la oladi. Rishton tumanida bo'lgan muxbirimiz jarayonlar bilan tanishtiradi. Rishton tumanida kulollar sayli milliy kulolchilik mahsulotlari ko'rgazma yarmarkasi haftaligiga start berildi. Bu yerda maxsus pavilyonlar tashkil etilgan bo'lib, nafaqat mahalliy ishlab chiqaruvchilar, kulollar ishtirok etishmoqda, balki xalqaro kulollar ham o'z mahsulotlari bilan qatnashishmoqda. Farg'ona viloyati hokimligi, O'zbekiston savdo-sanoat palatasi, turizm qo'mitasi va Respublika hunarmand uyushmasi hamkorligida ikkinchi bor o'tkazilayotgan kulollar saylining ilk kuni ochilish tadbirlari va ko'rgazmalar bilan boshlandi. Uch bosqichli jarayonlarni o'zida qamrab olgan haftalikda Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Rossiya va Fransiya kabi davlatlar kulollari ishtirok etib, o'z mahsulotlari ko'rgazmalarini pavilyonlarda tashkil qildilar. Men 3 yildan buyon ushbu sohadaman. Kulolchilik bilan shug'ullanishni boshlaganimga ko'p vaqt bo'lmadi, lekin rishtonlik Alisher Nazirovga shogird tushib, buni sir asrorlarini o'rgandim. Hozir mening qo'limdagi rishton tuprog'idan tayyorlangan loy. U juda elastik va unda ishlash juda ham qulay. Bugun tadbirning masshtabi juda katta. Ko'p sayyohlar ishtirok etmoqda. Saylda ishtirok etish imkoniyati berilganligi uchun minnatdorlik bildiraman. Shu bilan birga Rishton kulolchiligi kecha, bugun, ertaga nomli kitob taqdimoti. O'zbekiston zamonaviy kulolchiligi an'ana va innovatsiya mavzusidagi respublika ilmiy amaliy konferensiyasi ham o'tkazilib, bunda kulolchilikdagi bugungi yutuq va muammolar sarhisob etilmoqda. Turizmni yanada rivojlantirish maqsadida ushbu tadbir yosh talabalar tomonidan 15 dan ortiq tillarda tarjima qilinib, dunyo hamjamiyatiga yetkazilmoqda.
Rishton tumanida bugungi kunda 300dan ortiq muzey ustaxonalari, kulolchilik muzey ustaxonalari faoliyat olib borib, bundan tashqari xalqaro kulollar markazlari ham tashkil etilgan. Bu albatta O'zbekistonda aynan ushbu hududda turizm istiqboliga munosib xizmat qilmoqda, hissa qo'shmoqda. Bundan tashqari yana ushbu hududlarda turizmni rivojlantirish uchun ham bir qator chora-tadbirlar belgilangan. Sharqshunoslik universitetiga Rishton tumani hamda Boysun tumani Namanganda, Yangi Qo'rg'on hamda Chus tumanlarida turizmni rivojlantirishga o'z hissamizni qo'shish bo'yicha biriktirilgan. Bu jarayonlarni o'zlari videoroliklar qilib, kontentlar qilib, 15 ta sharq tillariga tarjima qilinyapti. Bundan talabalarimiz juda ham xursand, chunki ularda jurnalistik qobiliyati rivojlanyapti. Tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad O'zbekiston moddiy va nomoddiy madaniy merosini asrab-avaylash, salohiyat va imkoniyatlarini kuchaytirish, targ'ib qilish, barqaror merosga asoslangan turizm tarmog'ini rivojlantirish orqali iqtisodiy taraqqiyot uchun asos sifatida foydalanishdan iboratdir. Gulnora G'iyosova va Farhodjon Ishonov, Farg'ona yoshlar. Davom etamiz. O'zbekistonda meteo kuzatuvlar tarixida 2021 hamda 2023 yillarning iyun oylari eng iliq bo'lganligi mutaxassislar tomonidan ma'lum qilindi. Eng harorati past iyun oylari 20-asrning o'rtalarida, 21-asrda esa mamlakatimiz hududining katta qismida 2003 va 2009 yillarning iyun oylarida kuzatilgan. Xo'sh, bu yilchi, mazkur oyda mamlakatimizda qanday ob-havo kuzatiladi? Muxbirimiz mutaxassisdan ma'lumot oldi. Turli yillardagi yoz fasllari bir-biridan farq qiladi. Shunday yillar borki, jazirama issiq ancha uzoq davom etgan kunlar ham bo'lgan. Harorat tartibi esa aholi uchun nisbatan qulay bo'ladigan yillar ham kuzatilgan. Biz esa ijodiy jamoamiz bilan bu yil mamlakatimizda yoz oyida qanday ob-havo kuzatiladi? Ushbu savolimizga javob olish maqsadida mutaxassisga yuzlanamiz. Ko'p yillik kuzatuvlar tarixiga ko'ra, iyun oyi yoz oylari ichida biroz odatda biroz salqinroq keladi. Ammo 2023 yil iyun oyi respublikamiz hududida anomal issiqlar bilan esda qoldi. Bu yil iyun oyi o'rtacha ko'p yillik me'yorlarga yaqin haroratlar kuzatiladi. Faqatgina tog'oldi va tog'li hududlarda biroz qisqa muddatli yog'inlar kuzatilishi mumkin. Bu yil yoz iliq ob-havo bilan boshlandi. Harorat kunduz kunlari 28-33 daraja atrofida, janubda va cho'l hududlarida 35-38 darajagacha bo'ladi. Bu o'rtacha ko'p yillik qiymatlarga yaqin. Iyun oyining birinchi ish haftasi davomida O'zbekiston bo'yicha quruq ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Faqat ayrim tog'oldi va tog'li hududlarda 4-5 iyun kunlari esa Farg'ona vodiysi viloyatlari bo'yicha ba'zi joylarda uncha kuchli bo'lmagan momaqaldiroqli qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. Ushbu kunlarda respublika hududining katta qismida qulay harorat foni saqlanib turadi. Haftaning birinchi yarmida harorat 29-32 daraja bo'lsa, haftaning ikkinchi yarmiga kelib 32-35 darajaga yetadi. Faqat janubda, cho'l hududlarida harorat kunduz kunlari 36-39 darajagacha ko'tariladi. Shamol 7-12 metr tezlikda esadi. 4 va 5 iyun kunlari respublika bo'yicha ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Poytaxtimiz Toshkentda 4 va 5 iyun kunlari harorat 30-33 daraja, 6 va 7 iyun kunlari 32-35 daraja bo'lishi kutilmoqda. Harorat asosan kechalari 18-21 daraja bo'ladi. Sinoptiklar bu yilgi yoz anomal issiq bo'lmasligini aytishmoqda. Tog'oldi va tog'li hududlarda iyun oyida yomg'irlar, ko'pincha sel suv toshqini hodisalari kuzatilishi mumkin. Sevinch Mingboy va Jahongir Qosimov, Yoshlar. Poytaxtimizda shaxmat bo'yicha o'tayotgan Sohibqiron Kubogi xalqaro turnirida kuchlilar saralanmoqda. Romada ishlari yurishmagan Jose Mourinho Fenerbahçe bosh murabbiyi bo'ldi. Navbat sport xabarlariga. Ham yurtimiz Humoyun Sultonov Serbiyada tashkil etilgan musobaqaning juftliklar bahsida vitse-chempion bo'ldi. Bu yo'lda gruziyalik Saba Purtseladze bilan tandem hosil qilgan vakilimiz finalga qadar mag'lubiyatsiz odimladi. So'nggi hal qiluvchi final o'yinida Sultonov hamkori bilan mezbonlar vakili Viktor Yovich va Kristian Yuxisga qarshi kortga chiqdi. Afsuski, yakunda qarshi tomonning qo'li baland keldi. Natijada Sultonov ikkinchi o'ringa sazovor bo'ldi. Qayd etish kerak, tennischimiz turnirning yakkalik bahslarida ham ishtirok etib, yarim finalga qadar yetib bordi.
sog'lom turmush tarzi, jismoniy tarbiya va ommaviy sport bilan muntazam shug'ullanishni targ'ib etish, xodimlar va talabalarni birlashtirish, shuningdek ularning basketbol sohasidagi iqtidorlarini aniqlash va qo'llab-quvvatlash maqsadida ushbu sport turi bo'yicha Toshkent davlat transport universitetida O'zbekiston Respublikasi transport vaziri kubogi musobaqasi tashkil etildi. Bellashuvlarda xodimlar, talabalar, texnikum va akademik litsey o'quvchilari faol ishtirok etishdi. Raqobat 50 dan ortiq jamoalar o'rtasida kechdi. Jamoalar guruh bo'lingan holda 4 ta toifa asosida g'oliblik uchun astoydil kurash olib bordi. Har bir o'yin uchun 10 daqiqa ajratildi. Ayniqsa jarayonda yosh basketbolchilar kuch, g'ayrat va shijoatlarini namoyish etishdi. Musobaqa yakunlariga ko'ra g'olib hamda sovrindor jamoalar diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Siz yangi davrni tomosha qildingiz. Dasturimizdan o'rin olgan va boshqa qiziqarli xabarlarni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda ham kuzatib borishingiz mumkin. Omon bo'ling. Xayr.